Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Tinchmisizlar, omonmisizlar? Azizlar, mana har doimgidek darvoza sehidamiz. Bu sehimizda yangilik fasonlar bor ekan. Hozir mana shu yangilik fasonlarni Shavkatjon akamiz bilan birgalikda barcha ma'lumotlarini aytib o'tamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, Boburjon, tuzoqmisiz? Ha, rahmat. Salomatligingiz yaxshimi, tinchmisiz? Rahmat, Allohga shukr. Sekin qimillab turibsiz. O'zingiz tuzoqmisiz? Issiqlar bilan qiynalmasdan. Rahmat, Xudoga shukr. Aka, hozir kirdim. Bu yerda yangilik fasonlar bor ekan. Albatta, Boburjon. Albatta, ko'pchilik yurtdoshlarimiz yangilik fasonlardan so'rashgandi. Mana shu fasonlarni narx-navosini, xizmat turlarini va barcha ma'lumotlarini aytib o'tsangiz. Bo'ldi, Boburjon, Xudo xolisa qo'ldan kelgancha batafsil ma'lumotlarni berib boramiz. Videoni boshlashdan avval bir qator manzilimiz, dastlabki xizmatlarini aytib o'tsam. Manzilimiz Namangan viloyatida joylashgan, O'zbekistonning 12 viloyatiga dastlabki ustunovka xizmatlarimiz mutlaqo bepul, Boburjon. Telefon qilsa, aloqa chiqsa, borib o'zimiz razmer olamiz, o'zimiz olib ustunovka qilib beramiz, Xudo xolisa. Boburjon, endi videoni boshlasaydi, qaysi darvozadan boshlaylik, Boburjon? Aka, mana shu birinchida turgan darvozamizdan boshlaylik. Albatta. Shu darvozamiz adashmasam sal boshqacharoq. Albatta. Boburjon, bu darvozamiz razmeri 380 ga 370. Karkidon deyiladi, ko'pchilik Samarqand poson deydi. Bilsangiz, har safar videolarimizda adnelichkasi tashqarida bo'lardi. Bu safargi videomizda mana adnelichkasini ichkariga qildik. Zakaz shunday bo'ldi. Faqat u sal ixchamroq adnelichkasi, mana trubalarimiz o'sha mustahkam trubalar qo'yilgan. Xo'p, Boburjon, ikkita yoni tagi bez uloq rossiyskiy shivellar. Mana shivellarni ko'rsatib o'tsangiz yaqinroqdan. I materiallari 6 ga 4, 1 ga 8 lis, 2 ga 2, mana 3 qatorlab aylangan. 6 ga 4 stenkalari, chekkalari 2 ga 1 stenkasi, ichi 1 ga 7. Endi mana 2 ga 2 larimiz ham xizmat qiladigan 1 ga 4 stenkali 2 ga 2. Tagidagi listni aytib o'tdik. 1 ga 8, i tepasida mana shirshaviy listimiz bor. 1 ga 3 lik. Aka, hozir bu darvozamiz tayyor holatda. Albatta. Albatta, hozir yurtdoshlarimiz bu darvozamizni materiallarini bilisha olmaydi. To'g'ri. Buni qanday qilib bilishlari mumkin? Boburjon, Xudo xolasa buni o'z beskraska holatlari ham bor, bir qator uni ish jarayonida ko'rsatib o'tamiz. I zakaz qilsa, polni vodiyda bo'lsa, kelib ko'rib olishadi. I boshqa joyda bo'lsa, masalan, Buxoro, Samarqand bo'lsa, ish jarayoni pastiyani tashabburlar. Shu ramka boshlangandan bitkingacha Xorazmda har kuni ish jarayonini ko'rib borishadi. Aytilgan materiallar qanday qo'yilibdi, uloqsiz, hammasini ko'rib borishadi. Nima deydi? Materiallar Xudo xolsa garantiyalari bor. Hozir o'lchov narsalari ham ko'payib ketdi. Xohlasa, xohlagan ustalariga ko'rsatib olishadi yoki bo'lmasa o'lchab olishaveradi. O'sha qandoq kelishilgan bo'lsa, xuddi shu holatda qilib olib boramiz, Xudo xolsa, Boburjon. 6 ga 4 larni aytdik, 2 ga 1 chekkasi, ichi 1 ga 7 lik. Mana. Buni 2 ga 2 larimiz 1 ga 4 lik. Bu ham haliga 09 08 emas. Tagidagi listni aytib o'tdik, 1 ga 8, tevasi mana shirshaviy 1 ga 3 lik. Mana gullari ham o'ziga yarasha kofka gul. Xudo xolsa, mana tevalarini ham bir qator ko'rsatib o'tdik. Endi buni taxiya qismiga e'tibor qilishmaydi. Chang, endi changli yopishib qoldi. Mana buni ham bir qator artib tozalab qo'ysa, yaltirab chiroyli chiqaveradi. Orqa oldi avtomobilni kraska mana mokriy asfalt. O'sha GK2 rangimiz. Bu nima deydi? Kraska to'g'risida endi gapirib o'taylik, kraska to'xtalganda kraskamiz prostoy kraskamiz ham bor, originali ham bor. Bu o'sha banishni original kraska, bankada 900 grammdan keladi. O'sha kraskalar orqa oldi bir xilda. Xudo xolisa kraskalarga kafolatlarimiz bor. I mana toza zamov bo'ladi. Zamovlarga ham maxsus sandiqchalarni qo'yib ketganmiz. Zubr zamov bo'ladi, Boburjon. Buni endi hammaga qiziq joyda summasi bu 1 million 200 ming so'mdan chiqadi, Boburjon. 1 million 200 ming so'mdan mana shu holatda bo'lib ishlab chiqariladi. O'zbekistonning 12 viloyatiga dastlabki ustunovka xizmatlari. O'sha yerga nima deydi? Alohida ustunovkaga pul bering. Olib kelgan dastlabkiga pul bering degan gap so'zi yo'q. O'sha 1 million 200 ming so'm narxi ichida, Xudo xolisa. Bu darvozamizni hozir kraskasini toza deyapsiz. Albatta. Lekin eng toza kraskani sepsangiz ham mana bu listimizni, profillarimizni yog'i bo'ladi. Albatta. Bu yog'larni tozalab, artib, keyin kraska sepasizmi? Albatta, Boburjon. Xo'p, suvarkadan chiqqandan keyin bir qator simchotga chaqtosh qilib, uni choklarini
tozalanadi, chaqlab chiqiladi, tekislab. Polnisda bir qator simchotga, keyin shpagolovka qilinadi. Shpagolovkadan keyin o'zi chang bo'ladi bu. Yana tozalaysiz, artisiz, oxiri o'zining maxsus shpagol narsasi bor. Rastitili bor. 212 rastitilda yuvib, gruntovka sochasiz, keyin tevasiga kraska sochib, laklarni sochasiz. Xudo xolasa hali nima deydi, shunday lak narsani kraskani yog'i tevasiga sepib qo'yib bo'lmaydi. Man emas, mandan boshqa usta ham bunday qilmaydi, xudo xolasa. Hammasi bir qator tozalab, artib tozalab, keyin sepadi. Darvozamiz ochiqroq joyda bo'lsa, kraskasiga qancha muddatli garantiya berasiz? Xudo xolasa, darvozamiz issiqqa ham, sovuqqa ham 5 yil muddatga garantiyasi bor kraskalarga. Issiqda tursa ham, sovuqda tursa ham 5 yil turadi, xudo xolasa. Endi 5 yildaligi nima deydi? Ko'chib ketadi degan narsa emas. Endi u tepasidagi laklarini bliskasi o'lib boraveradi-da. Bliskasi 3-4 yilda o'chib o'lishi mumkin, lekin yana bir qator artib tozalab, laklab qo'yishadi, yana shu holatda xizmat qilaveradi. Endi xonadon egalariga ham nima deydi? Artib tozalab turishsa, o'zlariga ham yaxshi, bizga ham yaxshi. Bundoq har kuni endi baribir hamma xonadonda suv sepasi, shupurasi boshqa bo'ladi. Endi monitorlariga suv sepganda sachraydi, suv o'rnashi mumkin. Bir qator artib tozalab qo'yishsa, xizmati yana uzoqroq bo'ladi. Hozir mana shu darvozamizni kvadratini 1 milliondan qilib bera olasizmi? Boburjon, endi 1 million so'mlik varianti ham bor, lekin bu darvoza xuddi shu holatda 1 million so'mdan chiqmaydi, Boburjon. O'sha men aytib o'tgan materialda mana shunday bo'ladi. Sizning kanalingizdan chiqsa, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Aka, mana bu germetexmi? Albatta. Yoki shpeklovkani suyultirib sepiladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Xudo xolasa, bizda unaqa gap so'zi yo'q. Toza banishni germetex sepiladi. Bu ham kraskani xizmatini uzaytirish uchun. Darvozani polni silliqqa ishlab chiqib turib, keyin sepiladi bu. Haliga aybini bekitish uchun yo boshqa uchun sepilmagan mana juda mayin qilib sepilgan, ko'rib turibsiz. Bu aybini yopmaydi ham. Xizmati sal uzoqroq bo'lsin degan maqsadda sepganmiz. Kraskadan oldin gruntovka ham sepasizmi? Albatta, gruntovka kak plojni hammasiga sepiladi, 100%. Orqa oldiga gruntovka sepib, keyin kraska sepiladi. Darvozamizga necha sloy gruntovka va necha sloy kraska sepasiz? Boburjon, endi bir qator gruntovka sepilgandan keyin gruntovka sepib turibroq tevasiga kraska sepilmaydi. Uni gruntovka sepasiz, 2 sloy, 3 sloyda to'yadi gruntovka. Uni bir qator yuvib, artib tozalaysiz. Obязательно yuvish kerak, yo'qsa u tira-tira bo'ladi. Yuvib, tozalab, keyin tepasiga kraska sepasiz. Keyin kraska ham 3 sloy, 4 sloy sepiladi. Lak ham endi to'yishiga qarab sepib yuboriladi hammasi. Hali men 1 sloyda to'ydiraman yoki 10 sloy sepib beraman degan gapsiz yo'q. To'yishiga qarab sepilaveradi. Xudo xolasa, kamida 3 sloy yoki bo'lmasa 4 sloy kraska sepiladi. 2 sloy, 3 sloy holatiga qarab lak sepiladi. Hozir bu darvozamiz qayerga borib o'rnaydi? Bu darvozamiz o'zimizning vodiyga, Andijonga, Andijonni o'sha Paxtaobod tumaniga olib boramiz. Akamiz xuddi shundoq qilib zakaz qilganlar, mana darvozalari tayyor, xudo xolasa. Bugun kechqurun yoki ertaga kechqurun yuklab olib borib ustanovka qilib beramiz, xudo xolasa. Aka, albatta ko'pchilikka qiziq dastavka xizmati. Albatta Boburjon, aytib o'tdik video boshida ham. O'zbekistonning 12 viloyatiga dastavka ustanovka xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Xo'p, Namanganga necha pul, mana shu 1 million 200 ming so'm qilinsa, o'sha Qoraqalpog'istonga ham 1 million 200 ming so'mda olib o'rnatib beramiz. Haliga Qoraqalpog' endi misol salkam 1000 km-da, 1000 km yo'l yurib boraman. Men ustanovkamga yoki bo'lmasam dastavkamga pul bering degan gap so'z bo'lmaydi. Xudo xolasa, mana shu 1 million 200 ming so'm narxi ichida O'zbekiston bo'yicha dastavka ustanovka xizmatlarimiz bepul. Qo'shni davlatlarga chegaragacha dastavka qilib beramiz. Undan uyog'iga o'zlari o'lib ketib o'rnatib olishaveradi. Chiroyli qilib tushuntirib qo'yamiz. O'rnatish ham unchalik qiyin narsa emas. Olib borib o'zlari o'rnatib olishaveradi, xudo xolasa. Mana keyingi darvozamizga o'tsak, keyingi darvozamiz mana lazerli darvoza. Buni ham ikkita yoni tagi shvillar. 6 ga 4 profil ishlagan. Ichlari 4 ga 4. 4 ga 4 ham o'sha qalini. 6 ga 4 stenkalari 2x1 stenkalik. Ichidagi 4 ga 4larimiz 1x7 stenkalik, Boburjon. Tagidagi lisi 1x8, bu tepasidagi lisi 2.5lik. 2.5lik mana lazerli darvoza, lazeri 2.5lik. Ha, mana bu gullarimizni qalinligi 2.5 stenkalik lisi. 2.5 stenkalik lisda. Albatta, tagidagi lisi 1.8. Aka, mana bu gulini qo'yishdan oldin orqasiga kraskani yaxshilab sepganmisiz? Albatta, bu gulini qo'yishdan oldin gruntovka sepasiz, kraskalarni sepasiz, keyin bu gulini o'rnatasiz. Mana tag qismiga
shpulovga qilinmagan. Maqsad yuvib, artib netgan suv sachraganda mana shu yerda oqib chiqitsin deb turib, hammasini mana tagi qismi ochiq. Hali ertaga nima deydi? Bu yerda bekitib qo'ysangiz suv to'planadi, chirish bo'ladi. Shuning uchun tagini ochib qo'yganmiz. Suv bemalol qarchillashadimi? Shlangada sepishadi, suv sepib yuvishaveradi. İyi mana ikki ikkilarimiz ham o'sha aytib o'tilgan hammasi bruturlik. Bru 7 yoki 2 1 senkali emas, bruturlik 2 ga ishlagan. Bu ham xudo xohlasa qalin xizmat qiladi. Endi mana chekkalari alkafondan qilsa ham bo'ladi, tunukafondan qilsa ham bo'ladi, i listdan egdirib qilsa ham bo'ladi. Bu tunukaligi mana mana chekkasini sal ochib qo'ydim, mana gold suvet deymiz. Buni xudo xohlasa olib ustanovka qilgandan keyin akkuratni qilib ochib beramiz. Xudo xohlasa. Bu ham o'sha 1 2li list 0908 emas, 1 2ligidan egdirganmiz. Xo'p, Boburjon, bu ham mokri asfalt. Bu endi ko'pchilik nima deydi? Tagidagi 1.8, bu tepasidagi 2-chi qavat hisoblanadi, lazerni hisob. Utuplitligi yo'q. Bu utuplitsiz. Haliga nima deydi? Shunga qilinmagan. 1.250 ming so'mda metr kvadrati. Buni 2 qavat 1.8 list bosib turib, tepasiga qanday qilib lazer chizib ber deysa, 1.400 ming so'mdan qilib beramiz. Buni eshigi mana eshigi yopsak zamoqda ajraydi xolos bo'lajon mana. Xudo xolasa zamoq qo'ysangiz eshigini ajratib olasiz. Yo'qsa hamma ko'zini bir xilda qilib qo'yganmiz. Narxi o'sha 1.200 ming so'mdan, bu ham dostavka, ustanovka xizmatlari ichida. Xo'p, hali 8 ga 4 dan qilsa bo'ladi buni. Yondorlarni bu 10lik shvillar, 12lik, 14lik shvillardan qilsa bo'lar edi. Summasini o'shanga qarab kelishtirib boraveradi. 8 ga 4 dan qilib beramiz deysa, 1.5 million so'mdan qilib beramiz. 1 million 500 ming so'mda 2 qavat 1.8 list, orasi o'sha stikvatorli shunkali bo'ladi. Tevasiga mana shunday 2.5 million list bosib beramiz 1 million 500 ming so'mda. Endi mana keyingi darvozamizni ko'rsatib o'tsak, shtampovkali darvozamiz 3.20 ga 3.50. Yondorlari 10 ga 5 2.1 stenkalik. Tagi rossiyskiy shvillar. Egilma moshina kirib chiqqanda egilmasligi uchun 6 ga 4 ayla atrofi 1 7 ichi 1 3li bo'lgan. 1 3li list 6 ga 4 bo'lgan. I listlarimiz hammasi 1 3li. Darvozani orqa oldi vibra. Oldi qanday ko'rinishda bo'lsa, orqasi ham xuddi shu ko'rinishda bo'lajon. I kraskalarimiz mana toza avtomobilni kraska. Bu kraskani yaqinroqdan ko'rsatib o'ting. Mokri asfalt desangiz mokri asfalt emas, shikalan desangiz shikalan emas. Juda bir ajoyib rang tanlaganlar. Shuni qo'ldan kelgancha xudo xohlasa tayyorladik. Eshigi mana o'rtada o'ng tarafda. Pech burunlarimiz mana palasalar. Tay qilib so'lingdan palasalar ham. Haliga nima deydim, o'rtaga tortib qo'ymaganmiz. Akplojni tay qilib turib solganmiz palasalarni. Mana shu kichkina ko'zlari ham 1.2liklis Boburjon. Aytib o'tdik, orqa oldi vibrali. Metr kvadrati 670 ming so'mda. 1 metr kvadrati 670 ming so'mda. Ha, bu darvozamiz pechatli bo'lgani uchun arzonroq. Albatta, shtampovkali darvozamiz arzonroq, orqa oldi vibrali bo'lgani uchun 670 ming so'mda. I materiallari ham o'shanga yarasha. Aka, mana shu darvozamizni kvadratini 400 mingdan qilib bera olasizmi? Albatta, 400 milli varianti ham bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz Boburjon video davomida. Lekin mana shu holatdagi shu holatda bo'lsin deysa materiallar, lekin 400 ming so'mdan chiqmaydi Boburjon. Mana shu holatdagi shu 670 ming so'mdan va chekkada plintuslargacha bordi. Plintuslargacha bor. Ko'pchilik plintus qo'ymaydi, lekin biz 100% darvozaga xudo xohlasa qo'ldan kelgancha qo'yib boramiz plintusni. Va keyingi darvozamizni ko'rsatib o'tsak, keyingi darvozamiz ham 3.5 ga 3.90 balandligiga. Ikkita yoni tagi 10 shvillar. 6 ga 4 chekkalari polnisda 1.7 ichi 1.5likdan bo'lgan. Stenkasi 1.5lik. I vibralarimiz bor, listlarimiz polnisda 1.3lik list. Oldi qandoq bo'lsa orqasi ham xuddi shu holatda Boburjon, bu darvozamizni. Lekin orqa tomonda vibralari yo'q, kraskasi xuddi shu holat. Oldi qandoq turgan bo'lsa orqasi ham xuddi shu holatda qilingan. Mana maxsus sandiqchalar yaxshi zamoq qo'yish uchun. Xudo xohlasa bu darvozamiz popga ketadi o'zimizni, xudo xohlasa Namangan viloyati pop tumaniga boradi. Buni 1 metr kvadrati 650 ming so'mdan Boburjon. 1 metr kvadrati shu holatdagisi 650 ming so'mdan.
Butun O'zbekiston bo'yicha dastavka ustanovka xizmatlarimiz bepul. Endi bu darvoza nima deydi? Ortiqcha gapirgandan bepoyda. O'zi butun O'zbekiston xalqi o'zi tushun bo'ldi. Pechat darvoza qandoq, listli darvoza qandoq. Shuning uchun buni jay ortiqcha gapirish shart emas. O'zi do'stlarimiz tushunishadi. Boburjon, mana keyingi darvozamizni ham ko'rsatib o'tsak, bu darvozamiz ham shtampovkali. 3.30 ga 3.5 metr balandligi, ikkita yoni 10 ga 5 tepa qismlari bilan, tagi shivellar. İkita yon, tepe kısmı 10'e 5, tegi şiveliler. 6'e 4, ponnusta, bro 2'lik. Çekkeler yan bro 2, otteler yan bro 2. Lisler han bro 2'lik. Bro 2 lis. Tagileri geçe, ponnusta bro 2'lik lis. Hop, ne dedi? Bunda bana vibralarımız yok. Orkasından taş algam. Vibralar yok, bana mahsus sandıkçalarımız yok. Bu doğrazamız 1 metre kvadrat, 450 misyonda. Şu holatdagisi 450 insondan. Bütün O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Orqa oldi kraskasi bir xilda bo'ladi. Xohlasa nima deydi? Bu hozir anatomni sepilgan i glansiy. Xohlasa matvey qilib berishimiz mumkin. I bu qanaqadir fonlarni berib ajratib berishimiz mumkin. Klientni xohishiga qarab turib bo'yab berilaveradi. Materiallarni ham o'sha klient xohishiga qarab kelishtirib berilaveradi. Boburjon, endi bu darvozamiz 450 ming so'mda aytib o'tdik 1 metr kvadratini. Bundan arzon variantlari ham bor. Uni ham hozir ish jarayonlarida ko'rsatib o'tamiz. I nima deydi? Yaxshisi o'rta holatdagi darvozamiz 1 metr kvadrat 550 ming so'mdan 900 ming so'mgacha bo'ladi. 900 ming so'mdan 2 qavatli bo'ladi. Orqa oldi bir xil oldi qandoq darvoza bo'lsa, orqasi ham xuddi shu holatda bo'ladi. 1 metr kvadrat 900 ming so'mdan chiqadi. Biri uchlilik, ikkita yontagi shivellar. Biri uchlilikda 2 qavatli bo'ladi. I orasida shunkalargacha bo'ladi. Shu holatda 900 ming so'mdan chiqadi. Ularni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Hali 2 qavatli darvozalarimiz ham bor. Endi 400 ming so'm, 450 ming so'mlik darvoza endi nima deydi? Biz klientga ja ortiqcha tavsiya qilmaymiz. Endi bitta ikkita bo'lib turadi, lekin ochiqni aytish kerak, bitta ikkita 400 ming, 450 ming variantlari ham bor. Ularni ham endi iloji qilasiz. Lekin asosan 550 ming so'mdan tepadagi darvozalar yaxshi xizmat qilaveradi, bolajon. Aka, hozir yurtdoshlarimiz internet tarmog'idan hali siz tayyorlamagan zamonaviy darvozaning suratini tashlasa ham xuddi shunday qilib tayyorlab bera olasizmi? Albatta, Boburjon, o'zlarida qanaqadir rasm bo'lsa, surat bo'lsa, tashlashsa, o'sha darvoza bilan 100% bir xilda qilib, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha tayyorlab beramiz. I materiallarni kelishib, summasini kelishib olsa bo'ldi. O'sha rasm qandoq bo'lsa, o'sha holatga keltirib qo'yamiz, xudo xohlasa. Kisrak ko'piya qilib. I mana ish jarayonidagi darvozalarimiz, o'sha narx o'zdonlari bor, ularni ham ko'rsatib o'taylik. Boburjon, mana bu ham shtampovkali darvoza. I darvozalarimiz 100% abzatini hammasi fors qilib kesiladi. Ana mokri asfaltga gan qilib ajratib qo'yganmiz. Buni 1 metr kvadratda 550 ming so'mdan, ikkita yoni tepasi 10'ga 5, tagi shivellar. 550 ming so'mdan. Orqa oldi kraskasi bir xil. Mana men sizga aytgan 400 ming so'mlik darvoza. Sizga aytib o'tgan 400 ming so'mlik darvoza, Boburjon. Bu orqa qismi, Boburjon, mana bir qator ko'rsatib o'tingda. Bu orqa qismi. Bu darvozamizda nima farqi bor? Hozir albatta ularni ham tushuntirib o'tamiz. Ana oldingi qismi, Boburjon, buni. Xo'p. Profillari 6ga 4lar, ponnusda 09. Yondorlari 8ga 6 1 stenkali. I o'rtadagi lisa 1-2. Tagidagi shikalandlari 09, 1 metr kvadrati 400 ming so'mdan, butun O'zbekiston bo'yicha dastavka, ustanovka xizmatlari ichida boshqa narx qo'shilmaydi. Materiallarni tushuntirish o'tdim. Mana shunday holatda bo'lsin deysa, 400 ming so'mdan qilib beramiz. Yondorlarni ham ko'rsatib qo'yaylik, Boburjon. Aka, hozir bu darvozamiz xizmatini qiladimi? Albatta, xudo xohlasa nima deydi, xizmat qiladi. Lekin bu darvozamiz 20 yil xizmat qilsa, bu 10 yil, 12 yil xizmat qiladi. Endi puliga yarasha, Boburjon, hammasi. Yondorlarimiz mana 8'ga 6, 2'te yonu, tepesi 8'ga 6, tegi 8'ga 4. Bu hızlı tezgeri durdu. Şunun için yaşamışlılar yani tezgeri halatı durdu. Yaşamışlılar yani küçük giden, onaki zorudan koyulmadan. Lekin, hani birlik ayet uttum. Yondorlar birlik. 2'te yonu, tepesi 1 stenkeli 8'ga 6, tegi 8'ga 4. Endi keyingi darvozalarimizni ham ko'rsatib o'tsak, zo'rlari bor, xohlasa ish jarayonida bitmay qoldi. Ularni ham
kelganimizda mana shu bomba bo'lardi video. Endi ularni ham ko'rsatib o'taylar, xudo xolasi keyingi videolarda bitirib chaqiraman, xudo xolasi. Boburjon, keyingi dorozalarimizni ham ko'rsatib o'taylik. Kraskada oldingi holatlari, ish jarayonlarini bir qator ko'rsatib o'tsak, i materiallarni ham tushuntirib o'tamiz shu holatda. Bu ham lazerli dorozamiz, Boburjon. 6x4 mana chekka qismi aylan atrofi 2x1 stenkali 6x4. I mana o'rtalari 1x7. 2x2larimiz. Ponnisda 1x4lik 2x2 ishlagan. Hattoki mana shu ichidagi qo'ygan 2x1 2x1larimiz ham 1x2lik 2x1 mana. Endi man desam nima deydi? Mandan yaxshi ustalar ham shu holatda yashasa kerak. Lekin mana materiallarni birotta oq joyi yo'q, Boburjon. Ko'rsatib o'ting. Birotta oq joyi yo'q. Chekkalari bizi hamma dorozalarimiz va chekkalari 2x1 stenkali 6x4 ichi 1x7lik bo'ladi. Hatto mana shu 2x2larimiz ham 1x4 1x5lik stenkali 2x2lar bo'ladi. Bu ne to'lka bu, boshqa dorozalarimiz ham shu holatda bo'ladi. Endi bizdan ustalar, bizdan oldinroq chiqqan ustalar ham bor, lekin ular ham meni fikrimcha shu holatda yasa kerak. Tagidagi list 1x8 obязательно. Tepasidagi 2.5lik stenkali list bo'ladi. Hozir kraskali holatini ko'rsatib o'tdik. Bu ham xuddi o'sha holatda bitib chiqadi. Keyingi dorozamiz mana. Bu dorozamiz ham chala tayyor. Doroza ponnisda 1x7likda bo'ldi. 6x4lar ponnisda 1x7lik mana. Tagida bu bir qavatli doroza. 1x8lik i 1.5x1.5lari ham o'sha 1x3lik bo'ladi. 1x3lik 1.5x1.5 stenkalari 1x3lik. Hozir bu darvozamizni mana bu qismini arkasini profildan qilganmisiz? Albatta, bu ponnisda profildan qilingan. Buni haliga nima deydi? Buni chekkasini listda ikki bo'lmaydi, chunki bu kashak vazifasini bajarib turadi, lekin uni o'rtalarini listdan chiqarib ber deysa, listdan chiqarib berilaveradi. Bular hammasi 100% o'sha 1x7lik 6x4dan kesib egib chiqilgan. Aka, hozir bu profildan qilgan bo'lsangiz, keyinchalik sinib, yorilib ketmaydimi? Boburjon, profildan qilganmiz, lekin chok ponnisda quyib chiqiladi. Quyib chiqib, chaqlab tozalab, keyin tepasiga shpolo qo'yiladi. Mana. Mana shu chok qanday quyilgan bo'lsa, arkalarini ham xuddi shu holatda qilib quyib chiqamiz mana. Mana arkalarini ko'rsatib o'taylik shuni, Boburjon. Ha, arkalari bu hali chala tayyor, hali bitmagan dorozamiz, mana quyib qo'yilgan. Uni chaqlab tozalab i yana bir qator ko'rib quyib chiqiladi, keyin tepasiga shpolovka soltiladi, Boburjon. Xudo xolasa. Buni yondorlari ikkita yoni tepa tagi rossiyskiy shvillar mana. Rossiyskiy shvillar ham butun iloji boricha butun qo'yish harakat qilamiz. Tepa qismi mana hozir bu dorozamizdan teskari turibdi. Tepa qismi 10x5, 10x5 ham 2.5 stenkali 10x5. Keyingi dorozalarimizni ko'rsatib o'tsak. Keyingi dorozalarimizni ham ko'rsatib o'tsak, Boburjon. Hali listga tayyor dorozalarimiz bor, list bosilmagan. Endi boshlanayotgan dorozalarimiz bor, ularni ham ko'rsatib o'taylik. Mana bu dorozamiz 3x20ga 3x70lik dorozamiz. Ikkita yoni tagi mana shvellar, ichi 6x4, chekkalari 2x1, ichi 1x7lik. Bu high-tech fason bo'ladi, high-tech bo'lib chiqadi. Xudo xolasa buni ham 3-4 kunda bitiramiz, bitirib bir qator ko'rsatib o'tamiz hali yurtdoshlarimizga, xudo xolasa. Keyingi dorozamiz mana karkidon, o'sha ko'pchilik Samarqand posonda aytgan dorozamizni yondori. Rossiyskiy shvellar. Ikkita yoni tagi 10lik rossiyskiy shvellar. Tepa qismi 10x5. Bu dorozamiz 2 qavatli hisoblanadi. Mana qanotlari bag'da turibdi. İki qavatli variant ham juda vazmin, Boburjon, mana oldini ko'rsatish imkoni bo'lsa. Doroza ponnisda o'sha 2x1 stenkali 6x4 dan bo'lgan, buchalari fors qilib kesilgan, tagi 1x8, tepasi 1x3lik. O'rtadagi 5 burlari ham mana 1x7lik 3x2. Xudo xolasa, hali chiroyli xizmat qilsin, chiroyli vid bersin deb turib 3x2 qo'yganmiz. Center zamok obязательно, hammasi 100% dorozamiz center zamok bo'ladi. Mana shu dorozamiz bitmay qoldi, Boburjon. Bu bir ajoyib doroza bo'ladi, xudo xolasa bitsa buni videosini obязательно qo'yamiz.
Bu darvozamiz adashmasam shohxona darvoza. Albatta. Juda ajoyib darvoza bo'ladi. Darvoza polnisida 8 ga 4 da bo'lgan. 8 ga 4. 2 ga 1 stenkali 8 ga 4. Birotta parashi yo'q. E 3 ga 2, ichiga 2 ga 2 tortilgan. Mana zinama-zinaq qo'yilgan. 3D deydimi? Shunda singani qo'yilgan. 3 ga 2 larimiz ham biri 5 lik, 2 ga 2 larimiz biri 4 stenkali. Listi biri 3 lik, tagida 2 qavat biri 8 lik bor. 2 qavat Boburjon. Orqasi tep-tekis bu darvozamiz. Bittasini ko'rsatib o'tamiz. I orasida shumkalarigacha bor. Shumkasi ham zo'ridan bo'lgan, Alloh xolasa. Haliga parash shumka bo'lmaganda 3 santimetr shumka qilingan. Bu darvozamiz haliga bitsa 5 kishi, 6 kishi bitta xonatini ko'tarish juda muammo. Juda og'ir darvoza mana. Buni ko'tarib bo'lmaydi. Darvoza qanaqa material ishlash kerak bo'lgan bo'lsa, darvoza hamma material zo'ridan ishlangan. Yondorlari 12 lik shivillar, tepasi 12 ga 8 dan qo'yilgan. Buni bitsin, o'shanda batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz, Alloh xolasa. Mana keyingi darvozamizni ko'rsataylik. Bu darvozamiz ham juda ham bir ajoyib chiqibdi. Albatta, Boburjon, bu darvozamizda hali chalalari bor. Bu yerlarda gullari bor. Gullari bitganda gullari ajrab, mana shu qayda bo'shkadagi bo'lsa, mana shu yerlarda gullari bor. 6 ga 4. 2 ga 1 stenkali 6 ga 4, ichi 1 ga 5 lik. Stenkasi 1 ga 5 lik. Lis. 1 ga 8 lik stenka 2 qavat. Shunkani ham bu hali 5 kraska holatda. Hali kraska qilib, ustunovka qilinsa vaqti jim bo'ladi darvoza. Shumkasi ham bir ajoyib zo'r qilingan. Shumkalari ham polnisda qaysi joyda dilasi bo'lsa, hammasi 100% shumka. Orqa qismi ham pashti tep-tekisda. 2 qavat 1 ga 8 lik. Tagi ham 1 ga 8 lik, i tepasi ham 1 ga 8 lik. Lisimiz ham mana maxsus buktirilgan. Haliga nima deydi? Buchcha chaspakka bosilmagan yoki 1.5-1.5 ga bosilmagan, o'zini bukib, 1 ga 8 lik bukib, zavodchiga qilib bosilgan Alloh xolasa. Bu darvozamiz Yorqo'rg'onga o'rnaydi. Buni ham bitadi, Xudo xolasa. Keyingi videolarimizga amaliyotlarimizni to'plattirib ko'rsatib o'tamiz, Bobojon, Xudo xolasa. Tagidagi darvozani ham ko'rsatib o'tish kerak. Aslida bu to'sib qoldi. Uni keyingi videolarda ko'rsatib o'taramiz. Boburjon, mana darvozalarimizni bir qator ko'rsatib o'tdik. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tdik. Sizga ham kelganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ham Xudo xolasa amaliyotlarni to'plattirib 3-4 kunda bitadi. Chaqiraman, Xudo xolasa bitta chiroyli qilib video qilamiz.